New York dünyadaki en ahamiyatlı maliyevi şehirlerden biri. Onu bilmediğin adamın özü bo'lmasa gerek. Şehirni shtat bilan farqlay olish uchun uni New York City ham deb atashadi. 1626-yilda gollandiyalik kolonistlar New Yorkga asos solgan. Uning ilk nomi Yangi Amsterdam bo'lgan. 1664-yilda inglizlar shaharni gollandiyaliklardan tortib oladi. Shaharni bosib olish tashabbusini bildirgan Yorklik gersogga atab shaharga nom beriladi. Yangi York, New York. Amerika mustaqilligi e'lon qilingach, shahar mamlakatning poytaxtiga ham aylanadi. Aynan shu yerda George Washington AQShning ilk prezidenti etib tayinlangan. 19-20 asrlarda shaharga juda ko'p immigrantlar suzib keladi. Buning ortidan jinoyatchilik avj oladi. 20 asrda shahar jahon sanoat savdosining markazi bo'lib, 2. Jahon urushidan keyin dunyoning eng muhim iqtisodiy markaziga aylanadi. Lekin doim unaqa bo'lmagan. Filadelfiya yana boshqa bir shahar. 1780-yilda Pensilvaniya bankini ochadi. Mustaqillik uchun urushda g'alaba qozonishga aynan Pensilvaniya banki katta hissa qo'shgan. Bu yerda AQShning 1. Milliy bankiga asos solinadi. De facto markaziy bank vazifalarini bajarib kelgan 1. Bank Filadelfiyani Amerika moliyasining markaziga aylantiradi. Umum davlat yoki deylik federal darajada ro'yxatdan o'tgan bank Amerika Qo'shma Shtatlarining bank sohasini tartibga solishda salmoqli rol o'ynaydi. Bundan tashqari, Filadelfiyaning qimmatli qog'ozlar birjasi hududni yanada kuchaytiradi. New Yorkning birjasidan ancha yosh katta bo'lgan aynan Filadelfiya birjasi dastlab London banklarini o'ziga jalb qilgan. Ammo tarixda burilish yuz beradi. New York portlarining joylashuvi Filadelfiya va Bostonga qaraganda qulayroqligi, yevropalik savdogarlar avvaliga aynan New Yorkga yetib kelishlari hamda Erie kanalining qurilishi New Yorkni sekin, lekin aniq g'alaba sari yetaklaydi. Erie kanalining muhimligi shundaki, buyuk ko'llarning portlarini New York porti orqali Atlantikaga olib chiqadi. 1790-yillarga kelib, New York eksport va import ko'rsatkichlari bo'yicha Filadelfiyadan o'zib ketadi. Kelgindilar oqimi ishlab chiqarish va tijorat faoliyatini rivojlantiradi. Immigrantlar o'zlari bilan dov yuraklik xarakterini olib keladi. Filadelfiya xalqi esa ancha ehtiyotkor bo'lgan. Buning ortidan New Yorkda chayqovchilik bilan bezatilgan tadbirkorlik va investorlik kuchayadi. Bu nimaga olib keladi? Moliyachilar bormi? Dov yuraklik va chayqovchilik riskga asoslangan qimmatli qog'ozlar bozori rivojlanishiga olib keladi. Birjada ishtirok etuvchilar soni ko'paygan sari birjada likvidlik oshadi. Pul olish uchun qimmatli qog'ozlar bankka kafolat sifatida topshiriladi. Banklar esa evaziga pul taqdim qiladi. Pullar yana chayqovchilikka, birjaga tikiladi. Banklar foizlarda daromadlarini olsa, berilgan pullar esa qimmatli qog'ozlar savdosini jonlantiradi. O'zining qimmatli qog'ozlarini sotgan tadbirkorlar kelib tushgan pullarga ishlab chiqarishni yana kengaytiradi. 1830-yillarga kelib, shahar mamlakatning tijorat markaziga aylanib ulguradi. Mamlakatning yetakchi moliyaviy markazi nomini olish uchun unga Filadelfiyaning 2. Banki xalal berardi. Uning amal qilishi yoki guvohnomasi 1836-yilgacha belgilangan edi. Mamlakat bojlarining asosiy manbasi New York hisoblansa-da, kelib tushayotgan pullar New York banklarida emas, Filadelfiyaning bankida saqlanar edi. Bu New York bankirlariga yoqmaydi albatta. Prezident Andrew Jackson Filadelfiyaning bankiga qarshi jang olib borarkan, uning New Yorklik maslahatchisi Martin Van Buren Wall Street bankirlarining manfaatlarini davlat rahbariga yetkazib turadi. Filadelfiya banki litsenziyasini 1836-yilga kelib uzaytira olmaydi.
Ana shundan keyin New York Amerikaning moliyaviy markaziga aylanishni boshlaydi. Barcha milliy banklar o'zlarining rezervdagi mablag'larining 15%ini New Yorkda saqlashlari belgilab qo'yiladi. New York moliyaviy markaz sifatida rivojlanishni davom etar ekan, ko'plab moliyaviy inqirozlarni boshidan o'tkazadi. 1907-yilda oltin zaxirasi yetishmovchiligi sababli sodir bo'lgan inqiroz federal zaxira tizimining yaratilishiga olib keladi. Uni hech kimga bo'ysunmaydigan odamlar boshqaradi degan gaplar ko'p. Tashkilotning kapitali xususiy bo'lishiga qaramay, uni boshqarishdagi asosiy rolni albatta davlat amalga oshiradi. Unaqa fikr paydo bo'lishiga sabab FZT mustaqil hisoblanganligidadir. Pul kredit siyosati borasida qarorlarni qabul qilishda Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti yoki boshqa bir ijrochi yoki qonun chiqaruvchi hokimiyatlarga tobe bo'lmaslik uchun ham mustaqil etib belgilangan. Ammo federal zaxira tizimi Kongressga bo'ysunadi. Kongress o'z navbatida xohlagan vaqti uning faoliyatini tahlil qilishi mumkin hamda qonun doirasida uning majburiyatlariga o'zgartirish kiritish huquqiga ega. 30-yillarda kuzatilgan Buyuk depressiya inqirozi ham Nyu-Yorkka ta'sir o'tkazadi. Ammo o'shanda qurilishda bum, bang'illash yuz beradi. Shu davrlarda afsonaviy osmonopar binolar Bank of Manhattan Trust Building, Chrysler Building, Empire State Building, RCA Building va Rockefeller markazi quriladi. Qurilish sohasi ham alohida e'tiborga loyiq. Shaharning rejasi ham iqtisodiy sabablardan kelib chiqib tuzilgan. Shahar geometrik planirovkaga asoslangan. 1811-yilda ko'chalar va avenyular to'g'ri burchakli shaklda reja qilinadi. Ilgariroq qurilishlar betartib va turli burchak ostida barpo qilingan edi. Shaharni qurish bo'yicha maxsus komissiya tuziladi. Ular shahar kelajakda qanday rivojlanishini hisobga olishlari zarur edi. Rivojlangan sari kengayib boradigan shahar bloklar asosida bunyod qilinishi rejalashtiriladi. Fuqarolarning ferma va dalalari buzilishi ma'lum bo'ladi. Ammo ko'p o'tmay bu yerlarda kompaktlashgan turar joy va biznes ofislarini qurish mumkinligini anglagan yer egalari tezda rozi bo'lishadi. Sababi bunaqa ofisning ijara narxi qimmatroq bo'lishi tayin edi. Natijada ko'chmas mulk sohasiga tasavvur qilib bo'lmaydigan sarmoyalar kiritiladi. Bugungi kunda ham bloklarga asoslangan bunday reja juda samarali hisoblanadi. Sababi bloklarni osongina o'zgartirish mumkin. 3-4 blokda joylashgan binolarni buzib tashlashingiz shaharning ko'rinishi yoki formatiga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Bu shundan dalolat beradiki, New York boshdan bosh moliyaviy markazga aylanishni niyat qilganda, nafaqat bank yoki moliya sohasini rivojlantirish bilan cheklangan, balki masalaga kompleksli yondoshgan. Hattoki shaharning qulayligi va to'g'ri tuzilishi ham chetda qolmagan. Bugungi kunda New York startaplar bo'yicha Silikon vodiysi va Bostondan keyin 3-chi o'rinda turadi. Shaharda 340 mingga yaqin millionerlar va 101 ta milliarderlar yashaydi. Moliyaviy xizmatlar sohasida ham shahar jahonning eng yirik markazlaridan biri. GFCI'ning top 10 ta jahon moliyaviy markazlari bo'yicha tuzilgan ro'yxatiga ko'ra, 1-chi o'rinni New York egallaydi. Jahon investitsiya jamg'armalaridagi 126 trillion dollarlik aktivlarning 29 trillioni Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli. Dunyo bo'ylab savdoga qo'yilgan barcha aksiyalarning 42%i Nyu-Yorkning savdo maydonchalarida shakllanadi. Maydonchalari: tibbiyot sohasi ham o'ta rivojlangan. Ta'lim sohasi alohida mavzu. Xullas qaysi yo'nalishga qaramaylik, barchasida liderlik qiladi. Sanoat, media, nashriyot, turizm, mehmonxona biznesi, informatsion texnologiyalar, bularning barchasi kelajakni belgilaydigan sohalar hisoblanadi. Yalpi ichki mahsulot bo'yicha Nyu-Yorkni davlatlar bilan taqqoslashtirganda 13-chi o'rinda turar ekan. Nima?
Birgina shaharning yalpichki mahsuloti Saudiya Arabistonidan ko'proq? Buni o'zim ham bilmasdim. Shunaqa gaplar do'stlar. Paragraf 961. Moliya va iqtisodiyotni ham o'rganing. I got a hundred guns and hundred clips, nigga, I'm from New York, New York. I got a semi-automatic that spits next time if you talk, you talk. I got a hundred guns and hundred clips, nigga, I'm from New York, New York. I got a semi-automatic that spits next time if you talk, you talk. And this is how we do it.